Oila bu nafaqat baxt, balki mas'uliyat hamdir. Shu sababli farzandlarimiz kelajagi uchun barcha sharoitlarni yaratib berishimiz lozimdir. Shu sababdan har bir kuningiz qulaylik, tartib va yaxshi kayfiyat bilan to'lishi uchun mukammal qulaylikka ega bo'lgan xonadonni tanlang. Bunday ajoyib joy qayerda deb so'raysizmi? Biz Parvoz turar joy majmuasida deb javob beramiz. Ushbu zamonaviy kompleks joylashgan hudud farzandli oilalar uchun juda mos kelib, poliklinika, supermarketlar, maktab, bolalar bog'chasi, masjid, park, transport va boshqa zarur obyektlar piyoda yo'l uzoqligida joylashgan. Lekin eng asosiysi, kompleks toza havo va yashil hududda joylashgan bo'lib, sog'lig'ingiz va farzandlaringiz salomatligiga eng yaxshi sarmoyadir. Parvoz turar joy majmuasi kattalar va bolalarning barcha ehtiyojlarini hisobga olgan holda loyihalashtirilgan. Bizning savdo ofisimizga murojaat qiling va bugunoq oilaviy orzuyingiz tomon ilk qadamni qo'ying.